Hozir uyni oldini bitta ko'rsatib qo'ying, oldin kengligini. Uyni sahnasi bor и ichkari ham juda ham chiroyli. Uyni ko'rishlaring mumkin. Uyimizni narxini 44 mingga shunday baraka topib yuboramiz deyishyapti. Kirishimizga ikki xona chiroyli uylar под ключ bo'lgan. Bu lokatsiyamiz Marg'ilonda Kaminat Taxta bozorida orqasida 30 pitay bor, 30 pitayni oldida. Mana shu uydan Taxta bozoriga 1 kilometr. Gaz, suv, свет i bor. Mana xo'p. Tualetimiz bu общий. Ichkariga mana yerda санузел lar qilib qo'yilgan. Uyda eng qizig'i podvalli qilib, 1,5 g'isht qilib urilgan uyimiz. Uyda расход i yo'q. Shunday kelasiz, gilamni solsangiz bo'ldi, xudo xohlasa. Mana bu разведка включатель lari olingan, hamma yoq olingan. Endi qo'yib berishsa kerak. Bitta спальник imizni ko'rishlaring mumkin. Спальник ni ichida bitta душевой bor. Душевой ni ham bemalol ko'rib, hisobda shunday kirib yashaysiz. Suvlar montaji, kanalizatsiya hamma yo'g'i bo'lgan. Ko'ryapsizlar, Aristongacha yangi o'rnatib qo'yilgan. Обой ni ham Attacentoni братан ini qo'yildi. Mehmonxonamiz. Aytganimizdek, разведка включатель свет lari qo'yib beriladi. Натяжной потолок ni zo'ridan qilib qo'yilgan. Mehmonni olib kirsangiz ham o'ladi. Ko'ryapsizlar. Bu ham Attacento akfalarni ham yaxshisidan qo'yilgan ekan. Короче, qo'lni uchida bo'lmagan. Uyimiz chiroyli, sifatli. Oshxonamizni bitta kirib ko'rib qo'yasizlar. Oshxonagacha обой qilib yuborilgan. Bundan tashqari suvni montaji, kanalizatsiya montajlari kirgan. Oshxona ham qurchaqina chiroyli. Endi uyni narigi tomonini keyin ko'ramiz. Uyda огород ini o'zi salkam 1 sotiylik. Огород ini o'zi salkam 1 sotiylik joyimiz. Ko'ryapsizlar, огород ga ancha-muncha narsa eksangiz bo'ladi. И плюс podvali bor. Bu podvalni o'ziga ham 4000 5000 dollar indamay расход qilasiz agar podval qilaman desangiz. O'zi yeri batlab 5,5 ming, 6 ming, 7 minggacha. 5,5 sotik. Bitta hisoblaysiz, manimcha 44 mingga вообще стоит bo'lsa kerak. Molxonasi ham bor ekan mana yerda, mol boqadiganlarga. 6 ta mol bemalol mana shu yerda uvali juvali bo'lib ketadi. Uyni orqa tomonida ham joyimiz bor. Ko'ryapsizlar. На всякий случай naryoqdan rovot ochaman desa ham uyni orqa tomoniga qilsa bo'ladi. Bu endi ko'cha tomonimiz. Narigi oldi tomonni ko'rdik. Endi uyni orqasi bonusiga sizlarga bag'yam mahalla ekan. Ba'zi mahallada qishin yozin ariqdan suv oqar ekan. Ko'ryapsizlar, bu tomoni ham ko'cha сквозной da. Keyinchalik ikkita o'g'il bo'lsa, yarmini bo'lib, ba'dan robot qo'yib bersangiz, ikkita oilaga bemalol 44 mingga sizlarga baraka qilamiz. Pastki raqamga telefon qilaverasizlar.